Hurmatli Yaqinimga tabrik kanalining kuzatuvchilari hamda muxlislari, mana bugun yana bir hamyurtimizning ajoyib ayyomlari munosabati bilan xonadonlariga g'oyibona tashrif buyurishga tayyor turibmiz va yana bir ajoyib qo'ng'iroqni sizlar bilan birgalikda amalga oshiramiz. Qani ketdik. Allo. Allo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Gulnoza opa, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Sog' omonmisiz? Rahmat, yaxshi. O'tib ketgan bo'lsa-da, sizni ayyomlar bilan qutlab qolaman, 8-mart Xalqaro xotin-qizlar kuni bilan. Rahmat, rahmat. Biz sizga ayni damda Yaqinimga tabrik kanalidan qo'ng'iroq qilib bezovta qilyapmiz. Rahmat. Bugungi muborak ayyomingiz munosabati bilan. Rahmat. Bugungi qutlug' muborak 40 yoshingiz muborak bo'lsin. Sizga hamisha umringiz uzoq, tanajoningiz sog' salomat yurishingizga tilakdoshmiz. Rahmat, opa, rahmat. Azizsiz. Gulnoza opa, sizga kim biz orqali tabrik yo'llashi mumkin? Ukam Obidmi? Onajonimmi? Yaqinlaringiz albatta. Yana kimlar bo'lishi mumkin? Singlim Alfiyami? Yo'q. Ukam Obid emasmi? Ukangiz Obidjon aka hamda keliningiz Sadoqatxon opalaridan ajoyib tabrikni amalga oshiryapmiz hozir sizga. Alo. Alo. Nima deysiz? Keliningiz Sadoqatxon opa hamda ukangiz Obidjon aka nomlaridan ajoyib qo'ng'iroqni amalga oshiryapmiz. Sizni bugun muborak ayyomingiz bilan qutlashimizni istagan mana shu insonlar sharofati bilan siz bilan ajoyib kuningizda biz ham sherik bo'ldik. Rahmat, rahmat. Ukajoningiz hamda keliningiz Sadoqatxon opalar sizga ajoyib she'rlar yo'llagan. Maylimi o'qib eshittirsam? Mayli, mayli. Yanog'ida binafshalar ochiladi. Iforidan rayhon hidi sochiladi. Esga olib ko'zimda yosh tomchiladi. Opalarning eng sarasi mening opam. Bir oh desam hatto jonim fido etar. Iltijosi yaratganga borib yetar.